Bu da aparat olağımız dostlar. Mana dostlar, filtrlenmegen suyun ahvalı. Assalomu alaykum dostlar. Ushbu filtrimizga kelsak, narxini boshidan aytib qo'ya qolaman. 1 million 800 ming so'm. O'zbekiston bo'yicha dostavkamiz bepul. Albatta dostlar, bu hozirdagi narxi, bu narx ko'tarilishi mumkin yoki arzon bo'lishi mumkin. Albatta aniq narxlar bilan kommentariyada yozib boramiz. Aniq narxlarni kommentariyaga kirsangiz, kommentariyada yozilgan aniq narxlar. Ushbu filtrga qiziqadiganlar bo'lsa, buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, ushbu videoni oxirigacha ko'rishga sizga tavsiya qilaman. Chunki oxirigacha ko'rsangiz, siz telefon qilib beradigan barcha savollaringizga javob berishga harakat qilganmiz shu videoda. Ya'ni filtr o'rnatilish jarayonidan boshlab kartrijlarning narxlari bo'yicha va kartrij almashtirish jarayonlarini ham ushbu videoga joylaganmiz va bu filtr qanchalik tozalab beradi suvni, analizlari suvni, TDS metrda tekshirib ko'rganimiz yoki elektrolizda tekshirib ko'rganlarimiz hammasi shu videoda joylashgan. Do'stlar, faqat telefon qilishdan oldin oxirigacha ko'ring videoni. Chunki ko'pgina odamlar videoni oxirigacha ko'rmay, telefon qilib savollar berishadi. Do'stlar, eng ko'p beriladigan savollardan biri, sizlarda filtrlaringizning narxi buncha arzon degan savolni berishadi bizga. Filtrlarimizning arzonligi sababi, bilasizlar, har bitta narsaga reklama degan narsa bo'ladi. Reklamaga xarajat qilinadi va u tovarning ustiga qo'shiladi. Biz do'stlar reklamaga pul sarflamagan holda tovarni iloji boricha arzon sotishga harakat qilamiz. Ya'ni reklamaga biz umuman pul sarflamaymiz. Farq shunda do'stlar. Va biz ishchi olmaymiz. Bu filtrni uyma-uy kirib reklama qilib yuradigan ishchilarni olmaymiz. O'zimizni kontentimizni o'zimiz reklama qilishga harakat qilamiz. Iloji boricha YouTube kanallarga ham pul sarflamagan holda o'zimizni YouTube kanallarda reklama qilamiz. Bemalol filtrimizga buyurtma berishingiz mumkin. Agar ishonmasangiz do'stlar, endi ishonmaganlar ham bo'ladi, chunki bu filtrni juda qimmat ko'rganlar bo'lishi mumkin, buncha arzon bo'lishi mumkin emas degan savollar ham kelishi mumkin. Bemalol filtr apparatimizga buyurtma berib, uyingizga o'rnatib, bir hafta foydalanib, xohlasangiz suvingizni tekshirtirib, qani filtr apparat tozalayaptimi yo'qmi tekshirtirib, agar tozalamasa bizning filtr apparat bemalol qaytarib yuborsangiz bo'ladi o'zimizga do'stlar. Xohlovchilar uchun suvni o'zi tekshirib ko'rmoqchi bo'lsa, bizda TDS metr va elektroliz apparatlari bor. Bemalol sotib olgan holda uyingizdagi suvingizni tekshirib ko'rsangiz bo'ladi va ushbu videoda men suvlarni tekshirib ko'rsatganman. Oxirida ko'rsangiz shu videoni, suvni qay holatga kelganini ko'rasiz va qanday tekshirish jarayoni qanday bo'lishini o'rganib olishingiz mumkin ushbu videodan. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin va men sizlarga hozir filtr qismlari bilan tanishtirib, uni qanday o'rnatiladi, qanday filtr almashtiriladi va filtr kartrijlar har qancha vaqtda almashtiriladi va unga qancha xarajat qilasiz batafsil tushuntirib o'taman sizlarga. Faqat bitta shart, shu videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman va telefon qilib bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Hech ikkilanmay bir hafta olib foydalanib ko'rishingiz mumkin. Agar filtr apparatimiz suvni tozalamasa, bemalol o'zimizga qaytarib yuborib pulingizni olishingiz mumkin do'stlar. Ishonamanki, bu videoni ko'rib bo'lganingizdan so'ng faqat siz filtr apparatga buyurtma berishga telefon qilasiz. Filtr apparatimiz suvning qay holatdaligiga qarab, ya'ni qay holatda toza yoki notozaligiga qarab, soatiga 7 litrdan 12 litrgacha ichimlik suvi chiqarib berish quvvatiga ega. Bu filtrimizni korobkadan ochilgan holati va ehtiyot qismlari, albatta bu holatda sizlarga yuborsak, buni ustaga pul berib o'rnatishlaringizga to'g'ri keladi. Shuning uchun biz har qanday inson o'rnatishga oson bo'ladigan holatda taxlab xaridorga yuboramiz va buni o'zlaringiz bemalol o'rnatib olishlaringiz mumkin. Mana shu holatda o'rnatiladi, juda ham oson, har qanday odam o'rnatishi mumkin. Biz xaridorga mana shu holatda, tayyor holatda
mana shu shilanglari, smistitillari terilgan holatda yuboramiz. Shu apparatni qo'yadi joyiga va smistitilni o'rnatadi, teshadi. To'rtta shilangni ulaydi, apparat ishlaydi xudo xohlasa. Hozir tokka tiqamiz, ishlatib ko'rsatamiz. Filtr apparatimizni o'rnatib oldik va suvni tekshirib ko'ramiz. Choy yuboramiz stakanni. Buning ustiga filtrlanmagan suv olamiz. Choy yuboramiz bunga. Buning uchun bizga tidesmetr kerak bo'ladi. Mana tidesmetr. Hozir telefon spichkasini yoqamiz. Mana nolda turibdi. Xo'sh. Filtrlangan suvimiz 26. 255 filtrlanmagan suvimiz. Juda ham toza degani 26 degani. Hozir endi buni elektrolizda tekshirib ko'ramiz. Mana bu elektrolizimiz. Mana shunday suvga solamiz buni. Va mana bu yog'ini tokka tiqishimizga to'g'ri keladi. Xo'sh, filtr apparat. Telefonim zaryad tugab qolgan, shuning uchun zaryadkada videoga olyapman. Xo'sh. Buni tokka tiqamiz. Mana apparatimiz yondi. Va suvlarni qarab turamiz. Toza suv do'stlar qaynamashi kerak, toza suv bo'ladigan bo'lsa qaynamashi kerak. Kutamiz. Elektroliz, ya'ni ushbu tekshiruvchi apparatimiz va tidesmetr apparatlarimiz sotuvda mavjud. Bemalol ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, buyurtma qilgan holda suvlaringizni tekshirib ko'rsalaringiz bo'ladi. O'zbekiston bo'yicha bepul yetkazib beramiz ushbu uskunalarni ham. Sizlarda shubha bo'lishi mumkin, apparatni bu tarafi ishlamayapti degan shubha. Shu shubhani yo'q qilish uchun apparatni bu tarafini qo'yamiz mana. Do'stlar, apparatni bu tarafini qo'ydik. Shubha bo'lmasligi uchun. Do'stlar, agar kimdir shubhalanadigan bo'lsa, bemalol buyurtma qilib, o'zlaringizni, suvlaringizni tekshirib ko'rishlaringiz mumkin. Bo'ldi, apparatni olamiz, do'stlar. Mana apparatni o'chiramiz. Mana do'stlar, filtrlanmagan suvning ahvoli. Endi bu suvga keladigan bo'lsak, do'stlar, qanday holatda suv toza hisoblanadi? Suv novotranga kirish kerak va qaynamasa, novotranga kirsa, suv toza bo'ladi. Bu hozir bundagi minerallar kuyib novotranga kirdi. Ya'ni biz suvga elektr yubordik. Bu suv yaxshi suv, mana do'stlar. Novotranga kirdi bu suv. Suv yaxday, mana bunisi yaxday, lekin mana bu suv isib ketgan, buni ishlab bo'lmaydi. Bu suvni ko'rib turibsizlar mana. Ostida sariq bor mana, bu sariq minerallar, lekin yuqorisida nima deydi, suvdagi moddalarni elektroliz kuydirib ko'zga ko'rinadigan qilib ko'rsatib berdi. Bu narsani tushungan tushunadi do'stlar. Ko'plarda uyiga hozir suv filtr reklama qilib borib yurganlar tushuntirib berib yuribdi. Ko'rgan insonlar bittada tushunadi buni. Nimaligini. Mana suvda ahvoli. Mana bu suv
minerallarga boy, toza suv hisoblanadi mana. Mana tip-tiniq suv do'stlar mana. Do'stlar, filtrimizga to'xtalib o'tamiz. Kelgan savollarga javob berishga harakat qilamiz. Ba'zilar aytishadi, bu filtrni oldim men qancha vaqtda filtrlarni almashtiraman va filtr menga qancha vaqt xizmat qilib beradi degan savolni ko'p berishadi. Birinchi filtrimizga keladigan bo'lsak, do'stlar, polipropilen, ya'ni PP kartridj deyiladi. Ikkinchi va uchinchisimiz UDF va STO filtrlarimiz. Aktivlashgan ko'mir va zichlashgan ko'mir. Bir komplekt, uchtasi, pastki uchta filtrimiz 95 ming so'm turadi. 3 oydan 6 oygacha almashtirsalaringiz bo'ladi pastki qismini. Tepa qismi 4-chi membrana. Membrana tizimi 2 xili bor bizlarda hozir. Bundagi hozir eng yaxshisi radnoy turgani, o'ziniki Vantron turibdi bunda. Vantronniki 245 ming so'm. Arzon membrana turlari ham bor. 155 ming so'mdan boshlanadi do'stlar. Eng zo'ri 245 ming so'm. Mana shu filtr apparatimizda radnoy o'zining membrana filtri. Minerallari 67 ming so'mdan turadi. Yuqori qismi do'stlar, bir yilda bir almashtirilsa bo'ladi. Ba'zi insonlar 2 yil, 3 yilda ham almashtiryapti. Bu sizning avvalo qancha suv ishlatishingizga bog'liq. Keyin suvning sho'rlik darajasi, toza notozalik darajasiga bog'liq. Apparatimiz qancha xizmat qiladi degan savolga do'stlar, ko'rgan bo'lsalaringiz, apparatimizda buziladigan joyi o'zi yo'q hisobi. Hamma joyi qattiq kolbalardan tashkil topgan. Ursangiz ham sinmaydi bu. Filtrlarni almashtirsangiz, xudo xohlasa xizmat qilaveradi. Faqat buziladigan bitta narsasi bo'lishi mumkin, mana shu blok pitaniya. Blok pitaniyasi bo'lishi mumkin. 35 ming so'm turadi. Lekin hozirgacha bironta buzilgani kuzatilmagan. Buzilgan holat kuzatilmagan va motor qismi bo'lishi mumkin. Motor ham bizlarda bor, lekin hozirgacha ham bironta filtrimizda hali motorni almashtirganimiz yo'q. Mana bu filtringizni motori buzilib qoldi degan shikoyat bizga kelib tushgani yo'q. Xudo xohlasa bundan keyin ham kelib tushmaydi. Shu do'stlar, filtr apparatimiz. Filtr apparatimizda buziladigan joyni o'zi yo'q, ko'rib turgan bo'lsalaringiz. Do'stlar, filtr apparatimizning narxiga keladigan bo'lsak, filtr apparatimizning hozirdagi narxi 1 million 800 ming so'm. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish bepul. Bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Buyurtma berishdan oldin do'stlar, 200 ming zaklat tashlaysiz. Ya'ni biz bu apparatni yuborgandan so'ng pochta puliga kuyib qolmaslik uchun. Nimaga 200 ming? Biz pochta puliga asosan 100 ming ajratamiz. Sizga masalan borgandan keyin qaytib keladigan bo'lsa apparatimiz, biz yana 100 ming bilan qaytarib kelishimizga to'g'ri keladi va 200 mingga tushishimiz mumkin. Shuning uchun biz oldindan ehtiyot chorasi 200 ming xaridordan pul olamiz. Ya'ni pochta puliga kuyib qolmaslik uchun 1 million 800 ming so'mga hozirroq xarid qilishingiz mumkin. Aniq narxlar bilan Telegram kanalimizda ko'rishingiz mumkin. Do'stlar, bu filtr apparatimizni narxi o'zgarib turishi mumkin. Ba'zan tushishi yoki ba'zan ko'tarilishi mumkin. Aniq ma'lumotlar Telegram kanalimizda bo'ladi yoki mana shu videoni kommentariyasini ochsangiz, kommentariyani boshida shu filtr apparatimizni aniq narxi yozilgan bo'ladi. Hozirdagi narxi mana shu bugungi sanadagi narxi 1 million 800 ming so'm, ya'ni 2024 yil 1 fevral. Iloji boricha bir kunda yetkazib berishga harakat qilamiz filtr apparatimizni O'zbekiston bo'yicha. Bu videoda siz hamma savollaringizga javob oldingiz va siz faqat buyurtma berish uchun qo'ng'iroq tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Ba'zida telefonimiz xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin, ya'ni antenna yo'q joylarda. Unday vaqtlarda tusha olmasangiz, SMS yozishingiz mumkin yoki ushbu raqamlarni Telegramga saqlab, Telegramdan yozishingiz mumkin. Do'stlar, ko'p insonlar Telegramda yo'q ekansiz deydi.
Telegram'ga +998 ni yozmasdan saqlaydi va Telegram'da chiqmaydi. Telegram'ga saqlaganda +998 ni terib, keyin telefon nomerida tersalaringiz albatta chiqadi va Telegram'dan yozishingiz mumkin. Yoki qo'ng'iroq qilib buyurtma berishingiz mumkin. Agar sizda uyingizda filtr bo'lsa, kartrijni almashtirish kerak bo'lsa, hamma filtrlarni kartrijlardan ham bor. Bizda mana shunaqa katta suv filtr apparatlarimiz ham bor. Bemalol ushbu suv filtr apparatlariga, mana bu baklashga ishlab chiqaradigan apparatlarga buyurtma berib o'z biznesingizni boshlasangiz bo'ladi. Mana bu apparatimiz 1 tonnalik va mana bunisi o'ng tarafdagi 500 litrlik. Ya'ni 1 soatda 500 litr ichimlik suvi chiqarib berish quvvatiga ega apparatlarimiz. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib buyurtma berishingiz mumkin.